Tez yordamga tushadigan murojaatlar uchun respublikada birinchilardan bo'lib koordinatsion dispetcherlik markazi tashkil etildi. Bu markazga barcha shahar va tumanlardan murojaat kelib tushadi va dispetcherlar orqali tahlil qilinib, kerakli tez yordam brigadalari yo'naltiriladi. Tez tibbiy yordam tizimida hozirgi vaqtda 13 ta stansiya, 2 ta podstansiya va 99 ta tayanch punktlar mavjud bo'lib, jami 115 ta nuqtada tez yordam xizmati faoliyat ko'rsatadi. Punktlarning 3 tasi mamlakatimiz rahbarining 2022 yil 18 martdagi tibbiyot xodimlari bilan ochiq muloqotidan keyin tashkil etildi. Hozirgi men chaqiriqdan keldik. Chaqiriqda bemor 63 yoshda, demak, og'ir gipertoniya kasallik bilan avvaldan og'rib kelgan. Qon bosimi keskin ko'tarilishi oqibatida bosh miyada qon aylanishini o'tkir buzilishi kasalligi diagnozi bilan kasalxonaga yotqizdik, birinchi yordamni ko'rsatib. Mavjud 18 ta reanimobillar, 5 turdagi zamonaviy jihozlar, defibrillyator, sun'iy nafas apparati, elektrokardiograf, aspirator, laringoskop bilan to'liq jihozlangan. Shuni ta'kidlash kerakki, yuqoridagi 5 turdagi zamonaviy reanimatsion jihozlar yangi ochilgan. Uzoq hududlarda esa tez tibbiy yordam postlari ham tashkil qilingan. Kol markazini asosiy vazifasi hamma tumanlardan tushgan chaqiriqlarimizni Buxoro filialida qabul qilinadi. 103 bevosita xizmat hisoblanadi bu. Hozirda 24 ta post xizmat qiladi xalqimizga. Bevosita chaqiriqlar tushadi. Bunda 2 ta katta vrachlar, 1 ta psixolog postimiz mavjud. Buni asosiy mazmuni shu xalqimizga tez yordamga chaqiriq murojaat bo'lgan vaqtida katta vrachlarimiz to 103 brigadasi borib xizmat ko'rsatgungacha bo'lgan davrda o'z maslahatlarini berib turadilar. Shunday holat bo'ladiki, bizda tig'iz vaqt deb aytiladi. Bu tig'iz vaqtlarda shaharda 3 ta podstansiya mavjud bo'lib, masalan, birinchi podstansiyamizda tig'iz vaqtda vizitlar, chaqiriqlar ko'payib qolgan paytida shu monitoringda biz nazoratni olib, ikkinchi podstansiyaga bevosita shu chaqiriqni berishimiz mumkin. Hamma nazorat monitoring orqali brigadalarning chiqishi kuzatib turiladi. 154 ta tez tibbiy sanitar avtomashinasi mashinalarga GPS trekerlar o'rnatildi va ularni avtomatik nazorat tizimi yo'lga qo'yildi. Chaqiriqlarni qabul qiluvchi viloyat koordinatsion dispetcherlik markazida telefon orqali tibbiy maslahat beruvchi vrachlar posti yo'lga qo'yildi. Psixolog xizmati, demak, shu chaqiriq beruvchi bemorlarga to tez yordam brigadalar borgunga qadar ularga birinchi yordam ko'rsatish, maslahat beriladi. Og'ir kasallarda, masalan, kuyishlarda, travmalarda, miokard infarktlarida birinchi yordam ko'rsatish, brigada kelgunga qadar birinchi yordam ko'rsatish maqsadida yo'lga qo'yilgan. Ya'ni bu yerda malakali kardiolog, malakali tez tibbiy yordam vrachlari, shu bilan birgalikda psixolog maslahatlari ham beriladi. Bugungi kunda tez yordam xizmati sifatini yanada oshirish maqsadida moddiy texnik ta'minotni mustahkamlashga qaratilgan ishlar ham keng ko'lamda olib borilyapti. Alo, birinchi eshitadi, assalomu alaykum. Nima bezovta bo'lyapti bemor? Davleniyani ko'tarilgan. Familiya ism shariflari. Navbatdagi guruh. Вот нашей маме плохо стало, давление высокое. Onamizning ahvoli og'irlashdi. Qon bosimi yuqori bo'ldi. Nima qilishimizni bilmasdan mana tez yordamga qo'ng'iroq qildik. Ular tezda kelib, onamning salomatliklarini tiklashga ko'mak berdilar. Mana hozir ahvollari yaxshi. Biz shifokorlardan minnatdormiz. Birinchi tez yordam bo'limi hozirgi kunda Buxoro shahridagi 120-130 ming aholiga tibbiy yordam ko'rsatib kelmoqda. Bu faoliyat darajasida doirasida bizda birta reanimatsion brigadamiz, bitta psixiatrik brigadamiz hamda 8 ta oddiy brigada, tibbiy brigada faoliyat ko'rsatmoqda. Hozirgi kunda bizda sutkasiga 140-170 tadan ortiq vizit chaqiruvlar bo'lmoqda. Kadrlardan muammomiz yo'q. Voqea joyida malakali yordam ko'rsatish salohiyatiga ega. Assalomu alaykum, tez yordam
Tizimda vertikal boshqaruv yo'lga qo'yilgan. Muntazam ravishda filialning yetakchi mutaxassislari joylarga borib, mahorat darslari o'tkazib kelishmoqda. Bundan tashqari, chekka hududlardagi xodimlarning markazda tajriba almashinishi va kasbiy mahoratlarini oshirishlari uchun kalendar tematik reja tuzilgan va barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Olib borilayotgan ishlar zamirida esa inson omiliga e'tibor va ular salomatligini muhofaza qilishdek asosiy maqsad mujassam.